isming nima qizim? Shahina. Bu qo'g'irchoq kamda bunga. Tilagan desam nima tilarding? Siz Andijonga bosh bo'lsangiz, bizni boyligimiz shu. Voy. Asal qizim. Katta rahmat. O'zingga. Nima olib beray? Nima orzuying bor? Shu siz bo'lsangiz bizni boyligimiz. Yo'q, o'zingga deyapman. Qizib o'zingga nima orzuying bor? Voy, men manaqam bo'lsaydi degan orzuying bormi? Ha? Ayt. Haligi bordi-yu. Nimadir yaxshi ko'rarding buni. Undaqa bo'lsin. Ha? Meni 3 ta tilagim bor. Ha. Sen bajara olasizmi? Ha, bajaraman. Birinchisi, Ha. o'zimning shaxsiy kompyuterim bo'lishni xohlaman. Undan men chet tillarini o'rganyapman. Va chet eldan ko'p do'stlar orttirishni xohlayman. Xo'p. 2, mahallamda o'zimning shaxsiy kutubxonam bo'lishini xohlayman. Yosh kitobxon tanloviga tayyorlanyapman. Shunday kitoblardan o'qiyman. 3, men she'r yozaman. She'rlarim to'planib qoldi. Shuni kitob qilib bostirib chiqib bersangiz. Bay.